o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida zaharli moddalarni qonunga xilof ravishda Toshkentga endi kelishamiz. Tezkor tadbirlar davom etmoqda. Bir haftada yo'q 1,200,000 dollar. Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan har doimgidek Mansurbek. O'zbekistonning Toshkent shahrida atigi bir hafta o'tkazilgan reyd davomida narxi 1,200,000 dollarga teng bo'lgan narkotik moddalar to'xtatib qolindi. Polisdagi telefon orqali yaxshigina, ya'ni mo'maygina pul qilish mumkinligini bilarmidiz? O'rtoqlar, agarda siz uyda bo'lsangiz yoki polisdagi oddiy telefondan mo'maygina pul ishlashni xohlasangiz, albatta ushbu Telegram guruhiga obuna bo'lishingizdan so'rayman. Bu Telegram guruhining ssilkasi video roligimizning kommentariyasida bo'ladi. O'tib, ushbu guruhiga obuna bo'lasizlar va bu yerda sizlarga qanday qilib pul topishni o'rgatamiz. Poytaxtimizning Mirobod tumanida jinoyat qidiruv boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbir jarayonida qo'lga olingan shaxs bir nechta manzilda joylashgan giyohvandlik moddalar laboratoriyasidan foydalanib, sintetik giyohvandlik vositalarini ishlab chiqarish bilan shug'ullanib kelgani ma'lum bo'ldi. Ana shunday manzillardan biri Yashnobod tumanidagi ko'p qavatli uylardan birida aniqlandi. Shuningdek, fuqaroning Toshkent viloyatida joylashgan xonadoni ko'zdan kechirilganida sintetik giyohvandlik vositalari, turli xil kontent qo'lqoplar, tarozi, gazga qarshi niqoblar borligi aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida hujjatlashtirib olindi. Chipet bo'lmasdi bu yerda. Uje tahdid bo'ladi. Shantaj qotimidi? Ha. Shu kuni birinchi laboratoriyadan 4 kg 800 g, ikkinchi xonadondan 9 kg 995 g, jami 14 kg 795 g umumiy narxi taxminan 1 million AQSh dollariga teng sintetik giyohvandlik vositasi aniqlanib, xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi. Ashyoviy dalillar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi tomonidan ekspertizadan o'tkazildi. Markaz xulosasiga ko'ra olingan moddalarning barchasi sintetik giyohvandlik moddalar ekanligi o'z tasdiqlandi. O'tkazilgan tezkor tadbir natijasida katta miqdordagi zahri qotilning tarqalishi oldi olindi. Qanchadan qancha insonlar, ayniqsa yoshlarning hayotini zaharlaydigan sintetik giyohvandlik moddalari to'xtatib qolindi. 14 kilogramdan oshiq sintetik giyohvandlik vositasi 40 mingdan ziyod insonni zaharlashi mumkin edi. Xuddi shunaqa videolarni ko'rganimizda o'ylaymizki, bunaqa narsalar O'zbekiston hududiga qanaq qilib kirib kelyapti. Meni o'ylashim bo'yicha bu narsalar O'zbekiston hududiga kirib kelmayapti, kirib kela olmasa ham kerak. Qanaqadir noto'g'ri yo'lga o'zini ilm fan qo'lidan keladigan narsani noto'g'ri yo'lga sarflaganlar bu narsalarni ximikatlardan shunchaki ixtiro qilyapti o'rtoqlar. Endi xabaringlar bor, ilm fan juda ham rivojlanib ketgan. Lekin o'zini to'g'ri o'rgangan hunarini deymizmi yoki ilmini deymizmi noto'g'ri yo'lga burayotganlar bu narsani qanaqadir ximikatlardan tayyorlayapti va chekmasa turolmaydigan insonlar bu narsani olyapti va chekyapti o'rtoqlar. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti va Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan Toshkent shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirlarda katta miqdordagi sintetik giyohvandlik vositalarini qabul qilib olish va tarqatish bilan shug'ullanib kelgan shaxslar qo'lga olindi. Dastlabki tadbirda o'zini shubhali tutgan 2006-yilda tug'ilgan shaxs tekshirilganda yonidan kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalar topildi. Uning Mirobod tumanidagi vaqtincha yashash manzilidan esa ichiga 2 kg 50 g sintetik giyohvandlik vositasi yashirilgan duxovka maishiy texnikasi ashyoviy dalil sifatida olindi. Shuningdek, 2 turdagi 139 g sintetik giyohvandlik vositalari zakladka usulida tarqatish uchun qadoqlashda foydalaniladigan elektron tarozi, 1000 dona zip paket, izolyatsion lenta, jinoiy harakatlarni sodir etishda foydalanilgan noutbuk va 2 dona telefon apparati ashyoviy dalil sifatida hujjatlashtirib olindi. Yashnobod tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda esa 1998-yilda tug'ilgan shaxs yonidan giyohvandlik vositalari topilib, uning yashash manzilida ichiga 2 kg 190 g sintetik giyohvandlik vositasi yashirilgan idish yuvish maishiy texnikasi saqlab kelinayotganligi, shuningdek 600 dona zip paket, elektron tarozi, izolyanta va maxsus moslamalar borligi aniqlandi. O'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida noqonuniy muomladan chakana narxi 5 milliard 200 million so'mga teng bo'lgan jami 4 kg 490 g sintetik giyohvandlik vositasi olinib, hozirda tezkor tadbirlar davom ettirilmoqda. Hozir mana manzil tomon otlanamiz. Soat taxminan 18:00'larda har bir davomda xodim tomonidan ushaldi. Xolislar ishtirokida ko'rilganda, o'tdan
1630'da doğru çıktı. O kızın kapsuladı. Hem de $100 Muqaddam ham jinoyat kodeksining 251-1 moddasi, ya'ni kuchli ta'sir qiluvchi yoki zaharli moddalarni qonunga xilof ravishda muomalaga kiritish bilan jazoga hukm etilgan shaxs o'tgan vaqt davomida tuzalish yo'lidan adashdi. Bu safar esa u yolg'iz o'zi emas, tezkor tadbir davomida uning sherigi ham mazkur ish doirasida tergovga jalb etildi. Muqaddam sudlanganmi? Olish maqsadida Bodilga borganman. Pulini u yoq Toshkentga keyin kelishamiz degan holatda olgan edi. Shu Telegramdan chiqadigan bo'lgan telefon qilib. Uni ishonchiga kirib meni azincha narsa so'rab, u yerda ko'proq berib turar, keyin kelishamiz degan maqsadda ko'p bo'lganlarni. 4-5 ta listni pochkaga ber, javob yo'q deganimda mana shunaqa kechirishlarini so'rayman. Ishimni tugatib qaytayotganimda Oroyni Murod Farg'onaga borib kelamiz deb taklif qildi. Keyin yo'lga chiqish taratidini ko'rdik. 15 minut, 20 minut o'tirgandan keyin unga rasm tushib keldi. O'sha yerdan borib oldi Murod. Oroyni yo'llariga betiga o'tdik. Shu yo'llariga beti o'tgandan keyin ichidan dori oldi, 3 dona. O'ziga 2 dona oldi, menga 1 dona oldi. Kobalt rusumli avtomashinaga gaplashdik Toshkentgacha. Toshkentga kirib keldik. Mashinadan 10 metr 15 metr uzoqlashganda formada xodimlar yugurib keldi. Afsusda men ota-onamni yuzini yerga qaratdim. O'zim ham sharmanda bo'ldim mahallada. O'tam qarindoshlar ichidan sharmanda bo'ldim. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251-1 moddasi asosida jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumonlanuvchilarga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Eslatib o'tamiz, ayni modda asosida sudlangan shaxslarga nisbatan sud tomonidan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkin. O'rtalamani ko'rib turganingizlardek, atigi bir hafta o'tkazilgan reydda shuncha narkotik moddalari qo'lga olindimi? Demak, o'ylaymanki, yaqin kunlarda O'zbekiston hududidan bu narsa umuman yo'q bo'lib, qurib ketadi. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Albatta, o'zingizlar fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Sizlar bilamiz, keyingi videomizda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.